Mening onam eng yaxshi ona. Men onamni judayam yaxshi ko'raman. Mening onam eng g'amxo'r ona. Mening onam eng oqko'ngil ona. Mening onam eng go'zal ona. Mening onam mening sirdoshim. Mening onam qirolicham o'zimni. Mening onam shirin so'zli o'zimni. Mening onam duogo'yim. Mening onam onalarning eng zo'ri. Men onamni judayam yaxshi ko'raman. Boringizga shukur, onajonim o'zimni. 8-mart bahor bayrami bilan tabriklayman sizni, onajonim. Mening onam suyanchig'im. Mening onam qahramonim. Onamga kulish yarashadi. Mening onam chiroyligim. Men onamni yaxshi ko'raman. Men onamni yaxshi ko'raman. Onamni judayam yaxshi ko'raman. Men onamni yaxshi ko'raman. Davrada katta gavhar kim bu o'zi, kim bu o'zi? Xonzodalar chetga o'tsin. Oilada bunday maqom bitta o'zi, bitta o'zi. Malikalar ham jim tursin. O'rnini hech kim bosolmas. Uni hech alishib bo'lmas. O'rnini hech kim bosolmas. Uni hech alishib bo'lmas. Qirolicha, bu mani onam bo'lar qirolicha. Bu mani onam bo'lar, mani faqat u bilar, mani borimcha ko'rar qirolicha. Qirolicha, qirolicha. Bu mani onam bo'lar qirolicha. Bu mani onam bo'lar, mani faqat u bilar, mani borimcha ko'rar.